Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilari, xabaringiz bor, sanoqli kunlardan so'ng O'zbekiston Superligasi yangi mavsumi start oladi. Ayni damda biz Jarz stadionining zaxira maydonida bo'lib turibmiz. Bir necha daqiqadan so'ng Olimpik jamoasining mashg'uloti boshlanadi. Timur Kapadze boshchiligidagi Olimpik jamoasi xorij yig'inini yakunlab Toshkentga qaytib keldi. Yosh olimpiyachilarimiz mavsumni Nasafga qarshi safardagi o'yin bilan boshlaydi. Yaqin daqiqalar davomida sizni mashg'ulotdan qiziqarli lavhalar hamda murabbiy va futbolchilardan intervyular kutib turibdi. Xorij yig'inini yakunlab qaytdilar. Dastlab shu xorij yig'ini haqidalar qanday o'tdi? Qoniqdingizmi bu yig'inni? Endi albatta xorij yig'inda ishtirok qildik, tayyorgarlik ko'rdik, chunki oldimizda sezon turibdi. Sborni o'yinlari ham, chempionat ham har taraflama, nafaqat biz, balki hamma jamoalarimiz o'shda yig'inda o'tkazishdi. Birinchidan albatta uslubiy tarafdan ancha ma'qul keldi, chunki mashg'ulot maydonlari ham, yashash, o'sha vastanovleniye deymiz, o'sha narsalar ham, tiklanish jarayonlari ham hammasi joydaligi uchun ikkita xil trenirovka qila oldik. Sparring partnyorlarga ham keladigan bo'lsa, hatto ko'p jamoalar bor. Bu tarafdan ham bizga ancha qo'l keldi, ancha yaxshi jamoalar bilan ishtirok qildi. Rossiya bo'lsin, Gruziya bo'lsin, Qozog'iston bo'lsin. Tekshirdik bolalarni, albatta kuchini tekshirdik, albatta yuklamalar oldik. Ish qilib, menimcha eng asosiy hammamiz sog'-salomat travma olmasdan qaytganimiz bu eng bizning yutug'imiz bo'ldi. Shu tayyorgarlik kelib boshda ham davom qilyapti. Hali ozgina vaqtimiz bor. Chempionat boshlanishigacha shuning uchun umuman olganda zbordan qoniqdim. Albatta qattadir kamchiliklar bordi, uni ustidan ishladik. Endi asosiy shu hammasi sog'-salomat qaytdi, bu eng asosiy tayyorgarlik davom qilyapti, chunki aytganimdek qiyin sezon kutib turibdi bizni. Yig'in davomida Olimpiya terma jamoasi futbolchilari ham ayrim o'yinlarda kelib qatnashdi. Bu nafaqat Olimpik jamoasi yig'ini, balki Olimpiya terma jamoasi uchun ham yig'in bo'ldi. Albatta, imkoniyatdan foydalanib ularni ham chaqirish imkoniyati bor edi. Ularni ham albatta jamoalar bilan kelishgan holda ularni ham chaqirib ancha ishladik. Chunki faqat trenirovkadan tashqari bizda amaliy ham, nazariy ham, hamma taraflama teoriyalarimiz ham bor edi, darslarimiz bor edi. Hatto ancha obsuzdeniya bo'ldi, taktikski bo'lsin, boshqa taraflama bo'lsin. O'ylaymanki foydali bo'ldi, chunki shu bilan endi FIFA kunda ko'rishamiz. Bu imkoniyatdan foydalanib albatta ularni ham 2 haftadan zbor qilishdi biz bilan birga bo'ldi. Ishladik, tushuntirdik. O'shaning uchun bu tarafdan faqat foydali bo'ldi. Aprel oyida shu Osiyo Kubogi bo'ladi Qatarda. Bunga tayyorgarlik qachondan boshlanadi? Shu FIFA kunlardami yoki taqvimdan alohida ertaroq boshlanadi, bu Superliga taqvimiga ta'sir o'tkazadimi yo'q? Birinchi hozir zborimiz FIFA kunlarida martda 18-martdan FIFA kunga yig'ilamiz. Hozir o'shani ham prorabotkasi bo'lyapti qatta, chunki 2-3 ta variant bor. Oxirgacha hali noma'lum. Albatta o'shda yig'in o'tkazamiz. 2 ta yoki 3 ta o'rtoqlik uchrashuv rejada bor. Undan keyin albatta kelib yana 2 ta tur turibdi, lekin biz 1 ta tur o'tkazib, уже yig'ilib o'sha apreldagi Osiyo chempionati tayyorgarlik ko'ramiz. Uni ham hozir prorabotka qilyapmiz, balkim ertaroq borib Emiratda o'tkazib
bir hafta kiyatdan o'zi Qatarga ko'chib boramiz. Eng asosisi o'sha paytga kelib hammasi sog'-salomat bo'lsin, tonusda bo'lsin, yaxshi formada bo'lsin, asosiy futbolchilarimiz bu eng muhimi va albatta legioner masalasida ham balkim qachon kelisha olishadi shu muammolarda ham biz hal qilishimiz kerak. Chunki qancha erta kelsa bizga yaxshi. Baribir komandalar bilan muammo bo'ladi, no o'ylaymanki buni hal qilamiz va hamma kerakli futbolchilar yig'inga kelib hammasi tayyor bo'ladi chunki oldimizda yuqori maqsad turibdi. Şimdi Abbas Fayzullayev bilan Abduqodir Husanov ham qatnashdi deyarli aniq. No, yo'q, albatta buning futbolchilarimiz borligidan birinchidan faxrlanamiz va ular albatta kelib terma jamoaga yordam qila olmasa bundan albatta afsuslanamiz chunki bular hozirgi kundagi eng yaxshi futbolchilarimizdan bittasi va o'ylaymanki federatsiya tarafidan ham har taraflama bunga harakat qilamiz, chunki ular bu turnirda qatnasha olishlari, chunki bu turnir bilasizlar, din FIFA bo'lmaydi. O'shaning uchun albatta hozir muammosi bo'lish ehtimoli bor. Lekin no o'ylaymanki hammasi joyida bo'ladi, chunki albatta bolalarning ham fikri rol o'ynasa kerak, chunki ularning ham xohishi etayapman, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi va hammasi ishtirok qilsa bizga yaxshi. Keyin Timur Mamasidiqov Lokomotivga, Abdurov Boriyev Paxtakorga o'tgani haqida PFLdan e'lon qilgandi, ro'yxatdan o'tkazdi deb. Hozir ko'ryapmiz, ular Olimpik jamoasi mashg'ulotlarida ishtirok etyapti. Demak, ular ijaraga olindimi? Da, ularda endi shunaqa narsa bo'ldiki, birinchidan ularda ham qo'yib yuborish niyati ham bor edi. Kimda qiziqish bo'lsa, albatta takliflar chiqdi, demaydi, de, agar unaqa yaxshi taklif chiqsa dedi. Murabbiy bilan ham gaplashib, ular ko'rayotgan bo'lsa, o'ynaydigan bo'ladigan bo'lsa, albatta ular qo'yib yuborib, ularning o'rniga balki boshqalarini olishi mumkin va deyarli hozirgi yanvardagi sportga chaqirish ehtimolim bor edi. Keyin martda dedim, bari qo'limda bo'ladi, shunaqa niyatda aniq qilinadi, lekin keyin o'yladik, albatta rahbariyat bilan ham gaplashib, lucha hozirgi kunda biz bilan bo'lgani yaxshi, ularga prinsip komandalarga ham bu narsani tushuntirildi. Xohlasalar ham hozir kontrakt tuzishlari mumkin, lekin yozgacha biz bilan bo'lgani yaxshi, chunki hozir oldimizda turnir bor, baribir sizlarda deyarli bo'lmaydi. O'shaning uchun ular ham to'g'ri tushundi. Ular ham buni bilgan holda ular bilan tuzdi va bizga ijaraga berdi. Ma'sumni Nasafga qarshi o'yindan boshlasak, shu quradan ko'nglingiz to'ldimi va Nasafga qarshi?
Endi albatta Nasaf kuchli jamoalarimizdan bittasi. Albatta birinchi turda, ну, menimcha birinchi tur, ikkinchi tur, uchinchi tur albatta oson raqib o'zi bo'lmaydi. Hozir qaysi bilan o'ynaganing ma'qul edi birinchi tur desang, baribir o'ylanib qoladi odam. O'shaning uchun nasib bo'lgani bo'ladi. Albatta Nasaf yaxshi jamoa va men uchun naborot yaxshi kuchli jamoaga o'ynaganimiz birinchidan o'zimizni o'yinimizni ko'rish ehtimolimiz bor. Kamchiliklar ko'zga tashlanish ehtimoli bor. Ko'p taraflama albatta foydali bo'ladi va biz uchun ham qiziq, chunki Nasaf hozir kunda ikkita Osiyo ligasida o'yini bor. Uni kuzatamiz. Albatta ularda hozirgi yangi futbolchilarni kuzatamiz va bizga ham qiziq bo'ladi Nasafga qarshi ayniqsa bizda o'ynash. Chunki birinchi yil biz har yili biz to'qnash kelyapmiz. Nasaf darajasini bilamiz. Harakat qilamiz. O'shaning uchun birinchi turda Nasafmi yoki boshqasi nasib bo'lgani bo'ldi. Tayyorgarlik ko'ramiz, oddiy chiqib harakat qilamiz. Oxirgi savolim, xudo xohlasa olimpiadaga yo'l olsak, olimpiada yozda bo'ladi. Undan keyin Superliga 2-chi davrasida futbolchilar o'sha jamoalarga qaytib ketadi va ularni qo'yib yuborasizlarmi yoki mavsumni olimpikda yakunlab qo'yadimi? Endi uni vaqt ko'rsatadi, uni hozir qiyin bir narsa aytish. Albatta kimdir ijarada bo'lganlar, albatta ularda kontraktida bu punkti bor, agar yozda yana qaytarish ehtimoli bor. Qolganini ham qaraymiz, buni vaqt ko'rsatadi. Hozir hech nima ayta olmayman, chunki o'shgacha boraylik. Biz hozir har fikrimizdan ham taraflamiz, faqat milliy terma jamoani o'ylayapmiz. Chunki oldimizda maqsad turibdi va muhim turnir kutib turibdi. Undan keyin uni qaraymiz, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi. Chemirik, o'sha oxirgi savolim. Bitta savol beraman. Hozir mana hozir ham ko'ramiz, tarkibli futbolchilarni promoter ko'rikdan o'tkazish jarayoni davom etmoqda. Ana transfer oynasi yopilishiga ham ozgina qoldi. Tarkib borasida o'sha olimpik tarkib borasida bir qarorga kelib bo'ldingizmi? No, albatta, tarkib borasida o'tgan yildan bizda unaqa katta yo'qotishlar yo'q. To'g'ri, Jasur Jaloliddinov ketganini bilamiz. Prinsipi bunga normalni qaradik, uni kontrakti ham o'zi yo'q edi, tugagan edi. Qolgan bolalar hammasi deyarli shetda va yangi bolalarni ham albatta ko'rib chiqyapmiz. Imkoniyat berish uchun albatta bizda bizni falsafamizda yo'q edi tayyor futbolchini olib albatta qanaqadir vazifani bajarib biz chaqirilgan bolalar o'zini jamoalarida asos tarkiblarga tushalmayotgan lekin perspektivni potensialni bolalarni chaqirib albatta imkoniyat bermoqchimiz o'shaning uchun ko'rib bu bolalar bor ko'ramiz kimni qoldiramiz qanaqa bo'ladi mani vazifam ularni yana ham kuchli qilish ularga imkoniyat berish markaziy himoya pozitsiyasida o'sha olimpikda muammolar chunki Abdumajidov Dinamoga o'tdi. Rahimjonovda jarohat bor va shu narsa o'ylantirmayapti. Ну, prinsipi uni o'rniga yana boshqa bolalarni taklif qildi, ko'rdik. Muammo bo'lmas kerak, menimcha. Jarohati borlar tuzaladi chempionatgacha, unaqa muhim jarohat emas. O'shaning uchun muammo yo'q.
Turkiya'da yig'inni yakunlab qaytdinglar. Dastlab shu xorijdagi yig'in haqida fikrlaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. Shu Turkiya'dagi yig'in borib, u yoqda ko'proq nima deydi, fizikski podgotovkaga ko'proq qaratildi. Boshda borganimizda shu 8 kun ichida 5 ta o'yin o'tkazdik yuklamalar asosida. Shu yuklamalarni olib o'yinlarda ozgina qiyinchiliklar bo'ldi boshida yuklamalar sabab. Keyin 8 ta o'yin bo'lib, orada yana ozgina peririf bo'ldi, ozgina dam oldik 1-2 kun. Keyin ikkinchi anaqasiga o'tdik bosqichiga. U yoqda faqat 2 ta o'yin o'tkazdik. 2 jamoaga qarshi Aktobe bilan Himki bilan bo'ldi. Ikkalasi g'alaba qozondik. Qaytib kelib hozir dam olib, endi kechadan boshladik mashg'ulotlar. Bu yilgi Superligadan nimalar kutyapsiz? Qaysi jamoalar chempionlik uchun kurashadi deb o'ylaysiz? Endi hozir transferlarga qaraganda shu Nasaf bu yil chempionlikka erishsa kerak deb kutyapman. Oldinda bizni Osiyo chempionati kutib turibdi aprelda. Ushbu musobaqaga ham tayyorgarlik ketyapti. Masalan, Turkiyada ham Olimpiya terma jamoamiz futbolchilari ham sizlarga qo'shilib o'yinlarda ishtirok etdi. Bu musobaqaga tayyorgarlik qanaqa ketyapti? Shu biz borganimizda shu Olimpiyaskini 5-6 ta o'yinchilari kelib biz bilan trenirovka qilishdi. Keyin o'z jamoalariga qaytib ketishdi. Hozir 3-4 ta tur o'ynab, keyin yana U23 yig'ilar ekan. Ispaniyada ikkita Tabarska o'yinimiz bor ekan. Assalomu alaykum. Shu yig'inga qo'shilganimdan xursandman. Hozircha rasmiy o'tirdaman. Xudo xolisi qo'shilishga niyat qilaman va muhit zo'r, bolalar yaxshi. Yoqotdi yash Olimpiya mandasi. Bunyodkorlik bilan bu yoqdagi farqi nimada ekan? Mashg'ulotlarda. Mashg'ulotlarda katta farq yo'q. Endi bu yerda ko'proq tizim, terma jamoa tizimlari, trenovkalar shunaqa deb boshqacha aytdi.
ko'proq fiziki, taktikiy bitta asosan taktikiy bo'lib ekanda. Farq shunda. O'sha jahon chempionatidan keyin Liverpulni o'sha muxlislar tomonidan yuritadigan saytida chiqdi. Ya'ni sizga qiziqish bor, ya'ni shu hujumchini olish kerak degan ma'noda. Buni o'zingiz o'qidingizmi? Ha, o'qidim. Lekin endi muxlislar tavsiya qilishgan, endi bilmayman-da, rasmiy taklif chiqqani yo'q komandaga. Jahon chempionatidan keyin o'zi taklif bo'ldimi boshqa jamoalardan? Xo'p, Liverpuldan bo'lmasa. Menimcha taklif bo'lgan, lekin menga chetib kelmagan ofitsialni o'sha agentim bilsa kerak. Atak o'sha internetda o'qiganim Krasnodar, o'sha Rostov, Liverpuldan o'qidim bo'ldi. Bu yilga, demak, e'tiboringiz bor, e'tiboringiz shu Olimpik bilan qaratilgan. Agar qolsangiz. Ha, xudo xolisi qoladigan bo'lsam, shu bor e'tiborim Olimpikka qarataman. Superliga bu mavsum nimalar kutyapsiz? Qaysi jamoalarda chempionlik uchun kurashadi deb o'ylaysiz? Shu Neftchi, Paxtakor, Nasaf, Bunyodkor, o'sha Olimpik. To'g'ri, ana u chempionga, chempionat, chempion bo'lishga kurashadi deb o'ylayman-da, aka.